Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz mavzusi mexanikada saqlanish qonunlari. Demak, bizga ma'ruzadan ham ma'lum, mexanikada quyidagi kattaliklar saqlanadi. Demak, impuls, impuls momenti va to'la mexanik energiya. Ushbu kattaliklar saqlanishi uchun asosiy shart sistemaning yopiq bo'lishi va ishning umuman harakatlarning konservativ kuchlar maydonida bajarilishi. Konservativ kuchlar bu bajarilgan ishi harakat trayektoriyasiga bog'liq bo'lmay, faqat boshlang'ich va oxirgi vaziyatlarga bog'liq bo'ladigan kuchlar konservativ kuchlar deyiladi. Bularga og'irlik kuchlari, elastiklik kuchlari va elektrostatik kuchlar misol bo'la oladi. Dissipativ kuchlar esa ishqilanish kuchlari, havoni qarshilik kuchlari kabi kuchlar misol bo'la oladi. Endi mana shu kattaliklarning saqlanishiga doir qator masalalarni ko'rib o'tamiz. Birinchisi impulsning saqlanishiga doir masala ko'ramiz. Masalan, shartini o'qiyman. Harakatlanib kelayotgan M1 massali sharcha tinch turgan M2 massali sharcha bilan markaziy to'qnashadi. Natijada uning tezligi 2 martaga kamaygan bo'lsa, birinchi sharchaning massasi ikkinchisinikidan qanchaga ko'p? İkinci topilishi kerak bo'lgan narsa, agar to'qnashuvgacha birinchi sharchaning kinetik energiyasi 800 joulga teng bo'lgan bo'lsa, to'qnashuvdan keyin uning kinetik energiyasi T2 nimaga teng bo'lgan? Endi masala shartiga e'tibor qilamiz. Bu yerda bizda faqat tezliklar farqi berilyapti. Bu yerda e'tibor qiladigan joyimiz jismlarning harakatlanishiga e'tibor qilamiz. Mana sharchalarni yo'nalishlari impulslarni yo'nalishni aniqlab olish uchun juda ham muhim. Nimaga deganda, impuls vektor kattalik va ular qo'shilayotganda ham vektor qo'shiladi. Ya'ni ularni agar burchak ostida yo'nalgan bo'lsa, proyeksiyasi olinadi. Qarama-qarshi yo'nalgan bo'lsa, ayriladi. Bir xil yo'nalishda bo'ladigan bo'lsa, qo'shiladi. Mana shuning uchun ham impulsga doir masalalarni ishlayotganda, sharchalarni harakatgacha va harakatdan keyin qaysi yo'nalishda harakatlanayotganligini aniqlab olish juda ham muhim. Aks holda masalamiz noto'g'ri bo'ladi. Mana bu holatimizda birinchi sharchamiz gorizontal harakatlangan, markaziy to'qnashdi deganligi uchun ham, demak, u bilan markazlar orqali o'tgan to'g'ri chiziq bo'ylab harakatlangan va ular markaziy to'qnashgan. Ikkinchi sharchamiz esa tinch turgan, ya'ni uni yo'nalishi mavjud emas, harakatlanmagan. Mana strelka qo'yilgan bu V1ni yo'nalishini ko'rsatyapti. Birinchi sharchamizni harakat yo'nalishini ko'rsatyapti. Ikkinchi holatda, ya'ni to'qnashuvdan keyin İkinci sharchamiz ham xuddi shu yo'nalishda harakatlangan. Mana harakatlanish yo'nalishi ko'rsatilyapti. Bu markaziy to'qnashuv bo'lganligi uchun yo'nalish bir xilda bo'ladi. V1imiz ham o'sha yo'nalishda harakatlanishda davom etgan. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, ba'zi masalalarimizda to'qnashuvdan keyin ularning harakat yo'nalishlari o'zgarishi kuzatiladi. Mana bunday holat bo'ladigan bo'lsa, harakat yo'nalishini belgilab olib, ular burchak ostida yo'nalgan bo'lsa, to'qnashuvdan keyin haligi proyeksiyalar bilan ishlanadi. Agar yo'nalishini butunlay teskarisiga o'zgartirgan bo'lsa, masalan, sharcha devorga urilib orqaga qaytgan bo'lsa, ayriladi. Ya'ni manfiy ishora bilan olinadi. Mana shu jihatlarga e'tibor qilishingizni so'rayman. Demak, bizning holatimizda birinchi to'qnashuvgacha bo'lgan impulsi, tizimning impulsi faqat M1 V1dan iborat. Ya'ni birinchi sharchaning impulsidan iborat. Ikkinchisida tezligi 0 bo'lganligi uchun uni impulsi 0 ga teng. To'qnashuvdan keyin esa ikkala jism ham tezlikka ega bo'ldi. İkincisini tezligi endi V1 shtrixga aylandi. Chunki tezligi o'zgardi, o'zining impulsini ikkinchi jismga uzatdi. Natijada birinchi jismimizning impulsi M1 V1 shtrixga aylandi. İkinci jismimiz esa V2 shtrix tezlik olib, impulsi M2 V2 shtrixga teng bo'ldi. Demak, to'qnashuvgacha tizimning impuls momenti M1 V1 ga teng bo'lgan. To'qnashuvdan keyin esa M1 V1 shtrix plus M2 V2 shtrixga teng bo'lgan. Yana takrorlayman, bu yerda plus ishorasi qo'yilishiga sabab harakat to'qnashuvdan so'ng bir xil yo'nalishda bo'lgan. Har ikkala sharcha bir xil yo'nalishda harakatlanganligi sabab plus ishora qo'yamiz. Agar harakat boshqacha yo'nalishda bo'lganda, bu yerda manfiy ishora bo'lishi yoki kosinus va sinuslar qo'shilib qolishi mumkin edi. Ana endi bizda kattaliklarni
hammasi yetarli bo'lmaganligi uchun, juda ham kam ma'lumot berilganligi uchun biz yana boshqa tenglama tuzishga majbur bo'lamiz. Bitta impulsni saqlanish qonuni bilan bu masalani ishlash imkoni yo'q. Shuning uchun energiya saqlanish qonuniga doir tenglamani ham keltiramiz. Demak, to'qnashuvgacha faqat birinchi sharchamiz harakatlandi. Unda kinetik energiya mavjud edi. M1 V1 kvadrat taqsim 2 ga teng edi. Ikkinchimiz hech qanday potensial va kinetik energiyaga ega emas edi, uni 0 deb olamiz. To'qnashuvdan keyin esa tezligi o'zgardi, birinchi sharchamiz V1 shtrix bo'ldi. Natijada kinetik energiyasi M1 V1 shtrix kvadrat taqsim 2 bo'ldi. Ikkinchi sharchamiz esa V2 shtrix tezlik oldi va kinetik energiyasi M2 V2 shtrix kvadrat taqsim 2 ga teng bo'ldi. Demak, to'qnashuvgacha bo'lgan energiya faqat birinchi sharchaning kinetik energiyasidan iborat. To'qnashuvdan keyingi umumiy kinetik energiya esa birinchi va ikkinchi sharchalarning kinetik energiyalari yig'indisidan iborat. Energiya skalar kattalik bo'lganligi uchun bu yerda ishoraning ahamiyati yo'q. Bu yerda har qanday holatda ham, demak, energiyalar qo'shiladi, faqat plus ishora olinadi. Ana endi ikkita tenglama tuzib oldik, keyingi shartga o'tamiz. Demak, birinchi shartda bizda massalar farqini so'rayapti. Birinchi sharchaning massasi ikkinchi sharchanikidan qanchaga ko'p deyapti. Ya'ni M1 taqsim M2 ni topishimiz kerak. M1 taqsim M2 ni biror N harfi bilan belgilab olamiz. Ikkinchidan, masala shartiga ko'ra, birinchi sharchamizning tezligi 2 martaga kamaygan. Shuning uchun ham V1 taqsim 2 ga tenglashtirib olamiz V1 shtriximizni. V1 shtrix bu to'qnashuvdan keyingi tezligi, ya'ni V1 dan 2 marta kam. Shuning uchun V1 shtrix teng V1 taqsim 2 tenglamasini yozib olamiz. Endi mana shu ikkita qiymatni yuqoridagi ikkita tenglamaga qo'yamiz. Ya'ni impulsni saqlanish qonuni ifodasi energiyaning saqlanish qonuni ifodalariga qo'yamiz. M1 taqsim M2 V1 taqsim V1 shtrix barobar V1 taqsim 2 ni. Demak, bu yerda buni qo'yish uchun, mana bu yerda M1 taqsim M2 ga olib kelish uchun har ikkala tenglamamizni M2 ga bo'lib yuboramiz. Demak, tenglamani ikki tomonini ham M2 ga bo'lib yuboramiz. Natijada bizda M1 taqsim M2 V1 barobar M1 taqsim M2 V1 shtrix plus bu yerda M2 ga bo'lib yuborsak qisqarib ketadi M2 lar va 2 shtrixni o'zi qoladi. Ana endi M1 taqsim M2 larni o'rniga N ni qo'ysak, impulsning saqlanish qonuni ifodasi mana bunaqa ko'rinishga o'tib qoladi. Mana M1 taqsim M2 ning o'rniga N qo'yilgan. Bu yerda ham N, bu yerda N yo'q, chunki M2 lar qisqarib ketdi. Ana endi kinetik energiyani saqlanish qonunini ham, mana bu yerdagi qonunni ham har ikkala tomonini M2 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, bu yerda ham M1 taqsim M2 ifoda hosil bo'ladi. Bunisida ham M1 taqsim M2 ifoda hosil bo'ladi. Uchinchisida esa M2 lar qisqarib ketadi. Va M1 taqsim M2 ni o'rniga N sonini qo'yadigan, N harfini qo'yadigan bo'lsak, bizda mana bu ifoda hosil bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda N paydo bo'ldi, bu yerda ham N bor. Uchinchisida N mavjud emas, chunki M2 lar qisqarib ketdi. Ana endi bu yerdan V2 shtriximiz N ko'paytiruv V1 taqsim 2 ga ekanligidan foydalanib turib, ya'ni mana bu impulsni saqlanish qonunidan V2 shtriximizni topib oldik. V2 shtriximiz demak N ko'paytiruv V1 taqsim 2 ga teng ekan. Mana bu tenglamadan esa V2 shtriximizni topib oladigan bo'lsak, kvadrati 3 taqsim 4 N V1 kvadratga teng ekan. Va mana bu ikkita tenglamani birlashtirib, yagona bitta tenglamaga kelamiz. Ya'ni V1 lar kvadratlari hosil bo'ldi. Ular qisqarib ketadi. Bizda faqat N kvadrat taqsim 4 barobar 3 taqsim 4 N ifoda qoldi. Bu yerda 4 lar ham qisqarib ketsa, N ning bittasi qisqarsa, N barobar 3 ifoda hosil bo'ladi. Demak, N'imiz 3 ga teng ekan. Ya'ni sharchaning birinchi sharchaning massasi ikkinchisinikidan 3 marta ko'p ekan. Birinchisi kattaroq ekan. Ana endi ikkinchi shartga o'tamiz. Ikkinchi shartga ko'ra kinetik energiyasi qanchaga teng bo'lganligini topishimiz kerak. Demak, to'qnashuvdan keyingi kichkina sharchaning kinetik energiyasi, ya'ni M2 V2 shtrix kvadrat taqsim 2 ni T2 bilan belgilab olamiz. M1 V1 shtrix
kvadrat taqsim etgani t1 shtrix bilan belgilab olamiz. M1 b1 kvadrat taqsim etgani esa t1 bilan belgilab olamiz. Bu yerdan t2 shtrixni topib oladigan bo'lsak, mana bu yerdagi m1 v1 shtrix kvadrat taqsim 2 kinetik energiya tenglamadan bu tomonga o'tadigan bo'lsa, bizda t2 shtrix barobar t1 minus t1 shtrix ifoda hosil bo'ladi. Ya'ni ikkinchi sharchaning kinetik energiyasi birinchi sharchaning kinetik energiyasi o'zgarishiga teng bo'ladi. Birinchi sharchaning kinetik energiyasi o'zgarish hisobiga ikkinchisi kinetik energiya oldi deb xulosa chiqarishimiz mumkin. Ana endi ikkinchi tomondan t1 v1 shtriximiz m1 v1 shtrix kvadrat taqsim 2 ga teng edi va v1 shtriximizni o'zi v1 taqsim 2 ga teng edi. V1 shtrixni o'rniga v1 taqsim 2 qo'yadigan bo'lsak, mana bu ifoda hosil bo'ladi. Ya'ni m1 v1 kvadrat taqsim 4 ko'paytiruv 2. Bu 2 kinetik energiyasidagi formulaning o'zi, mana bu 4 esa mana bu 2 ning kvadrati. Ana endi m1 v1 kvadrat taqsim 2 nimaga teng edi? Mana ifodaga qaytamiz. T1 ga teng edi. Mana shu m1 v1 kvadrat taqsim 2 ning o'rniga t1 qo'yadigan bo'lsak, bizda t1 shtrix barobar t1 taqsim 4 ifoda hosil bo'ladi. Ana endi mana bu ifodamizda t1 shtrixni o'rniga t1 taqsim 4 qo'yadigan bo'lsak, t1 t2 shtriximiz 3 taqsim 4 t1 ga teng ekan. T1 ning qiymati berilgan 800 joul. 800 joulni qo'yadigan bo'lsak, demak 4 bilan qisqaradi. 600 joul energiyaga ega bo'lar ekan. Keyingi masalaga o'tamiz. Keyingi masalamiz impuls momentining saqlanish qonuniga doir. Masala shartini o'qiyman. 25 kg massali 0.8 metr radiusli gorizontal platforma 18 minutda minus 1 chastota bilan aylanmoqda. Stol markazida odam ikki qo'lida yuk ushlab turibdi. Agar u qo'llarini yoyib, so'ng yig'ib olsa, uning inertsiya momenti 3.5 kg kubatru metr kvadratdan 1 kg kubatru metr kvadratgacha kamayadi. Stolni ideal disk shaklida deb hisoblab, odam qo'llarini yig'ib olgandagi stolning aylanish chastotasini toping. Demak, bizda bu yerda massa berilgan, mana shu stol massasi, stol radiusi berilgan va odamning qo'llarini yoygandagi va qo'llarini yig'ib olgandagi inertsiya momentlari berilgan. Eslab olamiz, demak, yopiq sistemadagi impuls momenti saqlanar edi. Impuls momentimiz L barobar I omega bilan belgilanardi, ya'ni I1 omega 1 barobar I2 omega 2 ko'rinishida ifodalanar edi impuls momentining saqlanish qonuni. Ana endi bizda bu yerda qo'yiladigan vazifa tizimning umumiy inertsiya momentini aniqlab olish. Bizda tizimimiz odam, sharcha va stoldan iborat. Bizda osonlik uchun odam va sharcha tizimining umumiy inertsiya momenti berilgan I1. Qo'llarini yoygan holatda I1, qo'llarini yig'ishtirib olgan holatda I2. Stolchani esa ideal disk shaklida deb qarang deyilgan. Demak, ideal disk uchun inertsiya momenti formulasini yozamiz. I barobar mr kvadrat taqsim 2 ga teng bo'ladi. Ana endi umumiy tizimning inertsiya momenti esa I1 plus I ga, qo'llarini yig'ib olgandan keyin esa I2 plus I ga teng bo'ladi. Chunki inertsiya momentimiz avval aytib o'tganimizdek additiv kattalik, ya'ni tizimning umumiy inertsiya momenti shu tizimdagi barcha jismlarning inertsiya momentlari yig'indisiga teng. Xo'p, inertsiya momentlarini aniqlab oldik. Ana endi I1 omega 1 barobar 2 omega 2 formuladan foydalanib chastotalarni topishga harakat qilamiz. E'tibor qilsangiz, bizdan burchakli tezlik emas, ya'ni omega emas, chastotani topish so'ralgan, ya'ni nu ni topish so'ralgan. Shuning uchun omegadan chastotaga o'tishga harakat qilamiz. Omega 1 emas 2 pi nu 1, omega 2 emas 2 pi nu 2 ga teng edi. Mana shu ifodalarni omegani o'rniga qo'yadigan bo'lsak, 2 pi lar qisqarib ketadi va quyidagi mana bu ifoda hosil bo'ladi. Mana I'ni o'rniga bu yerda stolchani inertsiya momentini o'rniga mr kvadrat qo'yilgan. Ko'rib turibsiz, qo'yilgan. Ana endi bu tenglamadan biz bemalol n2, ya'ni qo'llarni yig'ib olgandan keyingi inertsiya kechirasiz, burchak chastotasini, aylanish chastotasini topishimiz mumkin bo'ladi.
Demek n2 barobar 2y1 plus mr kvadrat taqsim 2y2 plus mr kvadrat ko'paytiruv n1 qiymat formulasi orqali qiymatlari aniqlab toplar ekan. Keyingi masalamiz energiyaning saqlanish qonuniga doir masala. Demak, mexanik energiyaning saqlanishiga doir masala. Biz maktab kursida mexanik energiya deganda faqat potensial va ilgarilama harakat kinetik energiyasini tushunib kelgandik. Mana universitetda ma'ruzada ham o'rgandik. Demak, kinetik energiyamiz faqatgina ilgarilama harakat kinetik energiyasidan emas, balki aylanma harakat kinetik energiyasidan ham iborat bo'lar ekan. Demak, mgh barobar mp kvadrat taqsim 2 plus i omega kvadrat taqsim 2 ko'rinishda bo'lar ekan. Mana shu, demak, formulani eslatib o'tgandan so'ng masala shartini o'qishni boshlasam bo'ladi. Gorizont bilan 30 gradus burchak hosil qilgan qiya tekislik bo'ylab sharcha sirpanishsiz dumalar tushmoqda. Agar u qiyalik pastiga tushganda, uning og'irlik markazi 30 cm'ga pasaygan bo'lsa, sharchaning qiya tekislik bo'ylab harakatlanish vaqtini aniqlang. Demak, bizda faqatgina qiyalik burchagi berilgan va markazining qancha masofaga siljigani ko'rsatilgan. Demak, markazining siljishi degani uni qancha masofada qiyalikdan qancha balandlikdan tushganligini olishimiz mumkin, h deb olishimiz mumkin. Demak, uni metrga aylantirib olamiz, 0.3 metrga teng. Ana endi yuqoriga aytganimdek, sharcha eng yuqori nuqtada turganda faqat potensial energiyaga ega edi, mgh. Harakatlanib pastga tushgandan so'ng, ya'ni eng quyi nuqtasida u faqat kinetik energiyaga ega bo'ldi va bu kinetik energiyasi mv kvadrat taqsim 2 ilgarlanma harakat kinetik energiyasidan va i omega kvadrat taqsim 2 aylanma harakat kinetik energiyasidan iborat bo'ldi. Mana shu masalalarni ishlayotganda, agar jism aylanma harakat qilayotgan bo'lsa, albatta mana shu i omega kvadrat taqsim 2 ifodani yozishga harakat qiling, aks holda masalangiz noto'g'ri chiqadi. Demak, bizda bu yerda i ni va omegani aniqlash sharti qo'yilyapti. Demak, i ni mana bu shar bo'lganligi uchun inertsiya momenti formulasini yozamiz, 2 taqsim 5 mr kvadrat deb. Omegamiz esa v taqsim r ga teng. Bu ifodalarni joyiga keltirib qo'ysak, mana bu ifoda hosil bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda r kvadratlar qisqarib ketadi, 2 lar qisqarib ketadi va bunda ham mv kvadrat taqsim 5 ifoda qoladi. Mv kvadrat taqsim 2 ga mv kvadrat taqsim 5 ni qo'shadigan bo'lsak, bizda 7 taqsim 10 mv kvadrat ifoda hosil bo'ladi. Bu yerdan v ni topib oladigan bo'lsak, m lar qisqarib ketadi va ildiz ostida 10gh taqsim 7 formula hosil bo'ladi. Endi ikkinchi tomondan jismimiz mana shu l qiya tekislik bo'ylab harakatlangan va tezlanish bilan a tezlanish bilan harakatlangan. Mana qiya tekisligimizning uzunligini l deb belgilaymiz. A tekislik bilan a tezlanish bilan harakatlangan boshlang'ich tezligi 0, shuning uchun l barobar at kvadrat taqsim 2 formuladan foydalansak bo'ladi. Bu tekis tezlanuvchi harakat qilganligi uchun vt taqsim 2 ga teng bo'ladi. Bu yerdan t ni topib oladigan bo'lsak, 2l taqsim v ga teng bo'ladi. Ikkinchi tomondan sinuslar teoremasidan, demak, l ni topib oladigan bo'lsak, l barobar h taqsim sinus alfa ga teng bo'ladi. Endi mana shu barcha qiymatlarni qo'yib t ni topamiz. T barobar 2h taqsim v sinus alfa bo'ladi. V ni mana bu yerda topgan ildizosida 10gh taqsim 7 qiymatini keltirib qo'yadigan bo'lsak, t uchun natijaviy 2 taqsim sinusa alfa ildizosida 7h taqsim 10g ifoda kelib chiqadi. Demak, masalamiz yechildi. Mana shu bugungi mavzumiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.